Toshkentda portlash sodir bo'ldi. Qurbonlar bor. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun sizlarga tezkor xabarlarni yetkazishda davom etamiz. Bizning kanaldan uzoqlashmang, kanalimizga obuna bo'lishga harakat qiling. Toshkent shahrining Sergeli tumanidagi omborxonalardan birida portlash sodir bo'ldi. Bu haqida Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar berdi. Hodisa 31 yil kuni soat 19:30 larda Qo'shqurg'on mahallasidagi omborxonalardan birida sodir bo'lgan. Hodisa oqibatida omborxona binosidan tashqari mazkur korxonaning ma'muriy binosi ham vayron bo'lgan. Bundan tashqari qo'shni binoda joylashgan nonvoy xonaga ham qisman zarar yetgan. Portlash natijasida korxonaning bir ishchisi vafot etgan. 3 kishi turli xil tana jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Dastlabki taxminlarga qaraganda hodisaga gaz aralashmasi portlashi sabab bo'lgan. Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar, kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmasdan tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yanayam ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz.